Jimmy qayerdan kelibsiz? To'ydan kelibsiz? Man Rustamboyman. To'ydan emas, saviyam yo'q ekan, iftordan kelibdiman. Bittalari 50 ming so'm pul beruvdilar, bir haftadan keyin 250 ming bo'lib qaytdi. Hozir o'shanda 50 ming berishim kerakmi sizga? Pulingiz bormi? Ha, bor. Bering. Mana shuni nechi pulligini ko'rsangiz beraman. Ushlab ko'ringchi. 700 ming ekan. Yo, 100 ming bering, 100. Yo, endi kirganasiz chiqmaydi, berilmaydi. Meni yangi laqabim Chayon. Ma Chayonman, oktagonliga. Manga jang ber. Ma jangga chanqoqma. Ah! Dunyoni tilagi samari ham biz, aql ko'z qarosi gavhar ham Ha, biz. bo'pti, bo'ldi, suvni bering, ichib bo'lmasa. Ya, buni ham olaman. Do'stlar, ota-onani qadriga yetinglar. Ertaga u o'lib ketsa, azob chekasizlar. Atrofinglardagi do'stlaringni o'zi pulingga oshna. Azob chekasizlar. Jimmy qalay, moshina yoqdimi? Zo'r ekan bu. Pulni qayerdan olgansiz bunga? Ha, ishlab olinganda. Soliqchilarga aytaman shekilli, pultini beringchi. Mana. Voy, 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 Jimmy, voy, voy. Ma trima. Jin ulu ulu O'ldi ulu deb o'ylabdi seni. O'lmading, ha? ekib qo'yaman. Galston qayerdan olgansiz? Galistoni majlis toqqanlar, majlislarda kiymanga berganlar. Shapkada nima bor, shapkada? Shapkada taklifnomalar bor, to'yga. Boraman-ku man. Ha, Jimmy, Jimmy ista. Pulingiz yo'q? Yo, yo. Ma chiqdim. Mamma endi ko'cha, san massa ko'cha. Ma chiqdim. Muqab qo'yaman. Ekib qo'yaman. Do'stlar, duruq duruq bo'lib yashaylik. Inoq bo'lib yashaylik. Ma'murxon, erta hayitlikda nima qilasizlar? Ma ko'chadaman. Ko'chadami? Ko'chaman. Ma ko'chaman. Ko'cha siz bitta. Siz bilan biz davrimiz bo'lardi. Oshnog'an edik-ku, hozirgi bola oshnog'ani bo'lolmaydi. Bo'lolmaydi. Xullas, yaqinlar bu просто parodiya, komand kayfiyatini ko'tarish uchun. Shu akalarimizni ko'nglida kiri yo'q hech qanaqa. Hammasi samimiy insonlar deb shularni bilaman man. Shuning uchun video qilib chiqdik. Xudo xohlasa yoqqan bo'lsa like bosib qo'yinglar. Imkoniyat yana bo'lsa shu akalarni topib yordam ayamani. Rahmat hammaga. Balla, yaxshimisizlar? Yaxshimisiz? Chorsuga qayerdan ketadi? Chorsigami? Az ikkinchi svetofordan chapga qarab yuraverasiz. Adashib bo'lmagan, adashib. Rahmat, mana shokoladga bo'lishib yeyverasiz. Rahmat, rahmat katta. Oh, yo'l ko'rsatdim, shikra yeyversan. Yana turib olaman shekilli. Men o'zim og'rib keldim. Meniki og'rib qoldi-ya. Meniki tuzalib qoldi. Ha, o'shda cho'tani shikalamdagi g'alati bo'libdi mana. Organizmlarimiz armash bo'lmadimikin? Cho'tashni shekilli oshna. Belim yomon og'ribdi, грыжа yo'qmidi ish qilib. Bor, bor, грыжа m bor edi. O'zi o'g'rimiddi. Abamlar aytuvdilar, qizlar bergan narsani yema deyuvdilar. Kam kuchayib ketibsiz, ha? Okey, bu удар larga ta'sir qilmaydi mana urib ko'ring. Voy Husni! Oshna qorning og'ribdi, hojatxonaga bor. Bo'ldi, bo'ldi, shoshil. Tezroq bo'l, успеть qilmaysan hozir. Tok yo'q shekilli tok. O'z simni quyib yubor, tok bor ekan. Ulug' bo'ldi, sigaret chekaverma. Nos chekmasan ham unda. San sovutib da hech. Massaj Mavlud bilan ulug' maza qilibdi.